Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Ba'zi muxlislarimizdan tushgan takliflarga binoan bugungi darsimizda JavaScriptda DOM, ya'ni Document Object Model bilan ishlashni o'rganamiz. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsam, qanday qilib JavaScript yordamida HTML elementlarini, kontentini o'zgartirishni, elementlarni, CSS stillarini o'zgartirishni, sahifaga yangi HTML elementlar qo'shishni va mavjudlarni o'chirib tashlashni hamda HTML DOM hodisalari bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Web sahifa klient tomonidan yuklanib bo'lgandan so'ng browser sahifani document object modelini yaratib oladi. Demak, HTML sahifani HTML dokument deb ataydigan bo'lsak, u dokument obyektlar daraxtidan tashkil topgan bo'ladi. Mana ekranda unga misol ko'rib turibmiz. Buni teskari daraxt deb o'ylaydigan bo'lsak, demak, tasavvur qilish oson bo'ladi. Ya'ni daraxtni ildizi, root'i tepada, shoxu barglari pastda joylashgan. Demak, bu bizani obyektlar daraxtimiz. Dokument obyektini eng yuqorisida mana bu HTML degan root, ya'ni ildiz elementi joylashgan. Uni ostida esa head va body elementlar turibdi. Va o'z navbatda head va bodylarning ham bolalari bor. Endi bu DOM degan narsa qayerdan kelib chiqqan? Nega aynan shunaqa degan savolga javob beradigan bo'lsak, DOM bu World Wide Web konsortsiumini standarti hisoblanadi. World Wide Web konsortsiumi qisqartirib W3C deyiladi. Demak, W3C DOM standartini 3 qismga bo'lgan. Bular birinchisi Core DOM, ya'ni har qanday turdagi dokumentlarga standart model. Ikkinchisi XML DOM, XML turdagi dokumentlar uchun standart. Va uchinchisi HTML DOM, bu HTML dokumentlar uchun standart model hisoblanadi. Endi HTML DOM, nomi aytib turgandek, HTML uchun maxsus mo'ljallangan obyektlar modeli. Bu standartda, demak, HTML elementlar obyektlar ko'rinishida ifodalanadi. Barcha HTML elementlarni hossalari, ular bilan ishlay olishlik metodlari, HTML elementlarda ro'y beradigan hodisalar belgilangan. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, HTML DOM bu shunday standartki, u HTML elementlarini qanday qilib o'qish, o'zgartirish, qo'shish va o'chirib tashlashni aniqlab beradigan bitta standart. Demak, dokumentni mana shunday object modeliga ega bo'lganligi sababli JavaScript quyidagi ishlarni bajara oladi. Sahifadagi barcha HTML elementlarni va attributlarni o'zgartira olish, sahifadagi barcha CSS stillarni o'zgartira olish, sahifadagi mavjud bo'lgan HTML element va attributlarni o'chirib tashlashlik, sahifaga yangi HTML elementlar va attributlar qo'shish, sahifada ro'y bergan barcha HTML hodisalar bilan ishlay olishlik va sahifada yangi HTML hodisalar ham qo'sha olishlik. JavaScriptdan turib HTML DOM bilan ishlashda hossa va method degan tushunchalar bor. Hossa bu bironta HTML elementni qandaydir hossasi, method esa o'sha elementni ustida bajarish mumkin bo'lgan faoliyat. Keling, mana shunga birinchi misolni ko'rib chiqamiz. Demak, VS Code'da 53 degan papkani ochib qo'yganman. Ko'rib turganimizdek, uning ichida 7 ta fayl bor. Mana shu fayllarda JavaScriptda DOM bilan ishlashga misollarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bir HTML faylni ochamiz. Demak, bu misolni ko'rib turganimizdek, HTML dokument bor. HTML taglar ichida body qismi. Demak, bodyning ichida paragraf turibdi va script bo'limi. Demak, script bo'limining ichida JavaScript kod yozilgan. Endi dokumentdagi paragrafni ID hossasi berilgan. Demak, HTMLdan biz bilamizki, dokumentdagi har qanday element qaytarilmas IDga ega bo'lishi kerak. Demak, bizning holatda bu paragrafi IDsi demo 1 ga teng. Demak, script bo'limidagi JavaScript kodimizda yozilyapti document. Demak, bu dokument obyekti.
mana shu HTML dokumentni ifodalaydi. Bu global obyekt. Demak, har qanday JavaScript kodda dokumentni yozsangiz, mana shu dokument HTML DOM bilan ishlashingiz mumkin. Dokument nuqta get element by id metodi chaqirilyapti. Bu metod dokument obyektiga tegishli bo'lgan metod. Ushbu metodda bitta argumenti bor. Ya'ni nom aytib turgandek get element by id deyapti. ID bo'yicha elementni olib ber degan metod. Tabiiyki uni argument sifatida o'sha ID ni berishimiz kerak. Xato ketibdi, bu yerga demo 1 deb berishimiz kerak. Mana shunday. Demak, mana shu elementni olamiz. Bu bizga HTML elementni qaytarib beradi. Demak, shunda agar dokumentda mana shu demo 1 ID siga teng bo'lgan element mavjud bo'lsa, o'sha element olinadi. Va shundan so'ng uni inner HTML xossasiga salom dunyo degan qiymat berilyapti. Demak, inner HTML xossasi mana bu yerda. Mana shu kodimiz ishlashligi bilan demo 1 ID siga teng bo'lgan paragrafni inner HTML ga salom dunyo beriladi. Keling buni sinab ko'ramiz. Fayl saqlab o'ng tugmani bosamiz fayl nomiga va open in default browser tanlaymiz. Mana ko'rib turganimizdek, kodimiz ishlayapti va sahifada salom dunyoni ko'rib turibmiz. Keling F12 ni bosib, developer tools ochamiz. Bu yerda elements tabini bosamiz. Demak, mana sahifamizni HTML kodini ko'ryapmiz. Script bo'limida boyiga yozgan scriptimiz. Kodimizga qaytamiz. Endi agar dokumentda mana shu demo 1 ga teng bo'lgan element mavjud bo'lmasa, ushbu kodimiz, ya'ni get element by id metodi null qaytaradi. Keling buni sinab ko'ramiz. Avvalo mana bu kodni biroz o'zgartiramiz. O'zgaruvchiga olib olamiz. Shunday qilib, mana demo 1 id siga teng bo'lgan elementni o'zgaruvchiga olib oldik. Va bu o'zgaruvchining mana shu elementni inner HTML xossasiga salom dunyoni beradigan qildik. Agarda ushbu demo 1 null bo'ladigan bo'lsa, null elementini inner HTML xossasi bo'lmaydi. Shuning uchun bu kodimiz ishlaganda sahifada xatolik kelib chiqadi. Keling buni sinab ko'ramiz. Demak, buning uchun elementga demo 1 o'rniga demo deb yozib qo'yamiz va tabiiyki mana bu element null bo'ladi. Fayl saqlaymiz. Browserga o'tib, sahifani Ctrl R bosib yangilab boramiz. Demak, ko'rib turganimizdek, mana salom dunyo ko'rinmayapti va mana bu yerda xato ko'rsatilyapti. Demak, konsolga o'tadigan bo'lsak, mana xatoni ko'rib turibmiz. Cannot set property inner HTML of null deyapti. Ya'ni 7-chi qatorda xato bor ekan. Mana ko'rib turganimizdek, mana xato ko'rsatilyapti. Mana bu element null bo'lganligi uchun nullni inner HTML degan xossasi yo'q. Shuning uchun ham unga qiymat berib bo'lmaydi. Demak, bu xatoni tuzatishlik uchun mana bu yerga if tekshiruvini qo'ysak, bu xato kelib chiqmaydi. Demak, agarda element nullga teng bo'lmasa, undan keyin inner HTML xossasiga salom dunyoni bergin deb yozib qo'ydik. Fayl saqlaymiz. Yana refresh qilamiz. Mana ko'rib turganimizdek, bu safar ham hech narsa ko'rsatilmadi, ammo xato ham chiqarilmadi konsolda. Demo 1 deb yana qaytib yozib qo'yamiz. Refresh qiladigan bo'lsak, mana kodimiz ishlayapti. Endi dokumentdan HTML elementni topib olishni ya'ni ikki xil yo'li bor. Demak, bu birinchi yo'li get element by id. Ikkinchi yo'li bu get elements by tag name degan metod va uchinchi yo'li get elements by class name. Demak, uchta metod. Hozir mana birinchisiga misolni ko'rib chiqdik. Endi keling, ikkinchi metodga misol ko'ramiz. Demak, bir HTML yopib, ikki HTML ochamiz. Demak, bu yerda ham HTML sahifa ko'rib turganimizdek, bu yerda hello klassi berilgan. Ikkita division elementimiz bor, divlar va ularning ikkalasining matni har xil.
ya'ni inner ijtimoiy xossasi birinchisida bu matn almashadi degan qiymat, ikkinchisida bu matn qoladi degan qiymat turibdi. Lekin ikkalasini klassi bir xil, hello degan klass. Undan keyin button turibdi, tugma va tugmaning on click hodisasida my function funksiyasi chaqirilyapti. Ya'ni tugma bosilganda mana shu funksiya ishga tushadi. Tugman teksti meni bosing deb berilgan. Script bo'limida mana shu my function funksiyasi yozilgan. Demak, birinchi bo'lib let yordamida my divs degan o'zgaruvchi e'lon qilingan va undan keyin dokument obyektini get elements by class name funksiyasi chaqirilyapti va u funksiyaga argument sifatida hello so'zi berilyapti. Ko'rib turganimizdek, bizning holatda hello klassiga ega bo'lgan elementlar 2 ta. Demak, dokumentimizda 2 ta division bor, ikkalasini klassi hello. Mana shu funksiya bizga 2 ta element qaytarib beradi. Undan keyin myDivs to'plamidan birinchi elementni olamiz. Ya'ni xabaringiz borki, JavaScriptda indekslash 0 dan boshlanadi. Shuning uchun birinchi element 0 bo'ladi. Demak, u bizga 2 ta element qaytaradi. Uni birinchisi 0 bo'ladi, indeksi. Shuning uchun mana birinchi elementni oldik. Undan keyin xuddi boyigidek if tekshiruvi qo'yilgan. Agarda mana shu div nullga teng bo'lmasa, demak, mana shu element haqiqatan ham bor bo'lsa, keyin uni inner HTML xossasiga salom degan so'z berilyapti qiymat sifatida. Qachonki dokumentimizda mana shu meni bosing degan tugmani bosishimiz bilan birinchi hello klassiga ega bo'lgan divni inner HTML xossasi o'zgarishi kerak. Bu matn almashadi degan so'zning o'rniga salom degan so'z paydo bo'lishi kerak. Keling buni sinab ko'ramiz. Dokumentga o'ng tugmani bosib, open in default browser bosamiz. Mana 2 HTML fayli ochildi browserda. Demak, hali kodimiz ishlagani yo'q. Keling F12 ni bosib, konsolni ochib qo'yamiz, elements bo'limini. Buni ko'ramiz. Demak, bu yerga ham qarab turing. Tugmani bosishimiz bilan ko'rib turganimizdek, mana birinchi divni inner HTML xossasi salomga o'zgardi. Demak, kodimiz ishlab turibdi. VS Code'ga qaytamiz. Keling endi get elements by tag name funksiyasini ham ko'rib chiqamiz. Buning uchun 3 HTML faylni ochamiz. Birinchi qarashda bu misol biroz murakkabroq deb tuyuladi, lekin buni hech ham qiyin joyi yo'q. Faqat tushunib olsak bo'ldi. Ushbu HTML dokumentimizda, demak, ichimliklar ro'yxati keltirilgan. Ro'yxatda 5 ta ichimlik bor: qahva, choy, sharbat, sut va suv. Demak, ularning hammasi ordered list ichidagi list itemlar. Va uning ostida ko'rib turganimizdek, demak, input turibdi. Uni IDsi drink ID, text inputi. Undan keyin tugma turibdi. Tugmani on click hodisasida set selected drink funksiyasi chaqirilyapti. Demak, tugmani teksti tanlamoq. Undan keyin uni pastida yana bitta label turibdi, uni IDsi drink. Demak, foydalanuvchi mana shu inputga yuqoridagi ichimliklarning raqamidan bittasini kiritadi. Masalan, 1 dan 5 gacha bo'lgan 3 kiritsa, masalan, 3-chi element bu sharbat elementi. Demak, 3 kiritib tanlamoq tugmasini bosishi bilan mana bu labelda sharbat degan so'z chiqarilishi kerak. Demak, buni mana shu set selected drink funksiyasi amalga oshiradi. Ko'rib turganimizdek, avvalo drink ID o'zgaruvchisiga drink ID IDsiga ega bo'lgan elementni valyusini olamiz. Demak, bizda drink ID ning valyusi bor. Undan keyin drink elements degan o'zgaruvchi bor va bu yerda dokumentni get elements by tag name degan funksiyasini chaqiryapmiz. Demak, get elements by tag name metodi bizga li tagiga tegishli bo'lgan elementlar ro'yxatini qaytarib beradi. Demak, bu yerda o'sha elementni, ya'ni tagni nomi yoziladi. Masalan, buni o'rniga li emas, masalan ol yoki p yoki input yoki button xohlagan element bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha elementning tagini nomi yoziladi. Demak, bu metod bizga 5 ta qiymat qaytarib beradi. Chunki bizning dokumentimizda 5 tagini li elementlari bor.
Ondan keyin mana shu drink elements bu bizga qator qaytarib berdi. 5 ta elementdan tashkil topgan qator. If tekshiruvi turibdi. Agarda mana shu drink elementsda drink id dan bitta kam bo'lgan qiymat null ga teng bo'lmasa, demak, shunda o'sha dokumentdagi get element by id deb mana bu labelga, ya'ni idisi drink ga teng bo'lgan labelni inner html xossasiga o'sha tanlangan drinkni, tanlangan ichimlikni inner html qiymati berilyapti. Aks holda bunday ichimlik mavjud bo'lmasa, mana bu labelni qiymat sifatida mavjud bo'lmagan ichimlik degan tekst chiqariladi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi bu yerda drink id ni qatta olamiz deydigan bo'lsak, mana drink id ni o'sha dokumentdagi mana bu inputga kiritilgan raqamdan olamiz. Demak, bu agar foydalanuvchi 1 kiritadigan bo'lsa, buni qiymati 1 bo'ladi. Va bu yerda drink id -1 bo'lyapti, ya'ni 1 ayru 1 0 bo'ladi. Demak, drink elementsdan 0-chi element bu qahva. Ya'ni 0 degani 1-chi element. Demak, 5 ta elementdan birinchisi qahva bo'ladi. Va inner html xossasiga aynan o'sha qahva qiymat qilib beriladi. Keling, ishimizni sinab ko'ramiz. Uni tugmani bosib, open in default browser. Mana sahifamiz. Ko'rib turganimizdek, bu safar mana inputga fokus avtomatik tarzda tushirildi. Buning sababi nimada? Sababi input tekstimizga autofocus degan xossani berib qo'yganimizda. Demak, mana kursor avtomatik tarzda inputda turibdi. Keling, masalan, 2 kiritamiz. 2 bu choyni IDsi. Tanlamoqqa bosadigan bo'lsak, mana labelda choy ko'rsatilyapti. Endi 5 kiritadigan bo'lsak, suv ko'rsatilyapti. Keling, endi masalan, mavjud bo'lmagan raqam kiritamiz. 50. Va mana natija. Demak, dasturimiz to'ppa-to'g'ri ishlab turibdi. Kodimizga qaytamiz. Endi HTML elementni atributini qiymatini o'zgartirishli uchun elementning set attribute metodi ishlatiladi. Bunda attribut nomi va qiymati argument sifatida berilishi kerak. Keling, bunga misol ko'rishlik uchun tor HTML fayliga o'tamiz. Demak, ushbu tor HTML faylimizda HTML sahifamizni head bo'limi ham bor. Demak, head bo'limida style bo'limining ichida green class degan CSS class e'lon qilingan. Green classni color degan xossasiga green, ya'ni yashil qiymati berilgan. Undan keyin body seksiyasida avvalo h1 taglarda salom berilgan. Undan keyin p description degan id ga ega bo'lgan paragraf turibdi. H1 elementimizda hozircha hech qanaqa class attributi berilmagan. Ya'ni elementni bironta ham attributi yo'q hozircha. Attribut nima deb o'ylayotgan bo'lsanglar, attribut bu mana shu elementni qo'shimcha bir xossasi. Masalan, mana bu p elementini paragrafni id degan attributiga p description deb qiymat berilgan. Bu id ham bitta attribut. Undan keyin mana ko'rib turibmiz, set color degan tugma turibdi. Set color bosadigan bo'lsak, get elements by tag name funksiyasi chaqirilib, dokumentdan h1 taglari olinyapti va o'sha to'plamdan eng birinchi elementni olamiz. Bu to'plam edi, u to'plamdan eng birinchi elementni h1 elementga oldik. Agarda u haqiqatan ham dokumentda bor bo'lsa, tekshiramiz. O'sha elementni set attribute metodini chaqiryapmiz va bu metodga ikkita argument berishimiz kerak. Class bu attributni nomi, green class esa mana shu attributni qiymati. Mana bu h1 elementiga class degan attribut qo'shilyapti va u attributni qiymati sifatida green class berilyapti. Keyin mana shuni set colorni birinchi bo'lib sinab ko'ramiz. Dokumentni browserda ochamiz. Mana ko'rib turibmiz. F12 ni bosib, konsolni ochib qo'yamiz. Demak, mana hozir ko'rib turganimizdek, avval boshdan h1 elementi faqat teksti bor. Uni hech qanaqa attributlari yo'q. Tugmani bosamiz. Demak, tugmani bosishimiz bilan unda class attributi paydo bo'ldi va uni qiymati green class ekan.
Ve e'tibor bering mana. Demek H1'imizni tekstni rangi yashilga o'zgardi. Endi keling ikkinchi tugmani sinab ko'ramiz. Quyidagi paragraf rangi qizil rangga o'zgarib qoldi. Demek bu paragraf ID'si P description edi. Script bo'limini ko'radigan bo'lsak, mana ikkinchi tugma bosilganda change style metodi chaqirilayotgan ekan. Change style metodi esa mana dokumentda get element by ID P description qilib, mana shu P description ID'siga teng bo'lgan elementni olamiz oldin. Undan keyin uni style color xossasiga red qiymatini beryapmiz. Demak, elementga stil berishni xohlasak, set attribute qilib amalga oshirsak bo'ladi, xohlasak menga o'xshab mana style color qilib bersak ham bo'ladi. HTMLda JavaScript orqali attributlar bilan mana shunday ishlashimiz mumkin. Kodimizga qaytamiz. Endi dokumentga yangi element qo'shilish uchun dokument obyektining create element metodi ishlatiladi. Elementni o'chirib tashlash uchun esa remove child metodi ishlatiladi. Keling ularga ham misol ko'rib chiqamiz. Demak, 5 HTML faylni ochamiz. Ko'rib turganimizdek, mana bu yerda dokumentga yangi tugma qo'shilish uchun quyidagi tugmani bosing degan paragraf turibdi. 3ta tugma bor. Add new button, add new paragraph va remove paragraph degan funksiyalar bajariladigan 3ta tugma. Birinchi tugma bosilganda add new button funksiyasi ishlaydi. Demak, bu holatda mana ko'rib turganimizdek dokument obyektini create element metodi chaqirilyapti va qiymat sifatida unga button berilyapti. Ya'ni button bu o'sha biz create qilmoqchi bo'lgan elementni turi berilishi kerak. Xohlasak button, xohlasak mana bu yerda p, xohlasak il, ul, HTMLda xohlagan elementni nomini kiritishimiz mumkin. Mana shu holatda JavaScript bizga elementni dokumentimizda yaratib beradi. Demak, birinchi bo'lib mana uni create qilamiz va uni o'zgaruvchiga oldik, btn degan o'zgaruvchi. Undan keyin mana shu o'zgaruvchini inner html xossasiga yangi tugma qiymatini beryapmiz. Va mana shu tugmaga o'ntlik hodisasini ham biriktirib qo'yamiz. O'zi bizda bitta button bor. Mana shu buttonni bossak, boshqa buttonni qo'shadi. O'sha boshqa buttonni o'ntlik hodisasi bo'lganida funksiya belgilayapmiz. Unda hamma aynan mana shu add new button funksiyasi chaqiriladi deb yozib qo'yamiz. Va oxiri dokumentdagi body obyektiga append child metodini chaqirib, dokumentni bodysini bolasi sifatida yangi elementni qo'shib qo'yamiz. Demak, mana body seksiyasi, mana ko'rib turibmiz, mana dokumentimizda body seksiyasi bor. Mana shu body seksiyasiga yangi bola qo'shgan deb append child metodini chaqirib, unga o'sha yangi create qilingan elementni argument sifatida berilyapti. Xuddi shunga o'xshab, mana undan keyingisida add new paragraph funksiyasi ikkinchi tugma bosilganda, demak, create element bu safar p qiymatni berilyapti, ya'ni paragraph. Demak, paragrafni inner text xossasiga bu yangi paragraf degan qiymat va demak, document body append child qilib mana shu paragrafni berib yuboramiz. Bu ham o'z navbatida dokumentni bodysiga yangi paragraf elementini ostidan qo'shib qo'yadi. Endi dokumentdan mavjud elementni o'chirib tashlash uchun mana remove paragraph funksiyasi turibdi. Demak, remove paragraph 3-chi tugmani bosilganda ishga tushadi. Paragrafni o'chirish. Bu safar mana dokument obyektini body xossasidan remove child metodini chaqiryapmiz. Unga qiymat sifatida dokument obyektidan get elements by tag name qilib, tag name bo'yicha dokumentdagi hamma paragraflarni olamiz va ulardan ikkinchi paragrafni berib yuboramiz. Chunki birinchi elementi bizda o'zimizda p obje kerak. Undan keyingisi yangi qo'shilgan p bo'ladi. Mana bu yerda create qilingan p. Keling ishimizni tekshirib ko'ramiz. Demak, o'n tugmani bosib, open in default browser. Mana 3ta tugma. Yangi tugmani bosamiz. Mana dokumentga yangi tugma qo'shildi. Yana bossak, mana yangi tugma qo'shilyapti. Endi qiziq tarafi, mana shu tugmani o'ziga ham click hodisasini biriktirganmiz. Ya'ni yangi qo'shilgan tugmani xohlaganini bossak, u bizga xuddi boyagi birinchi tugmadagidek kod ishga tushadi.
Yani ulardan hal egende basit. Bu bize yangi tugmani qo'shib beradi dokumentimizga. Bu juda ham qiziq. Endi keling, ikkinchi tugmani ishlashini ko'ramiz. Yangi paragraf, mana dokumentimizga yangi paragrafni qo'shib tashlayapti. Endi paragrafni o'chirishni ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, mana pastdan boshlab o'chirilib chiqyapti paragraflar. Demak, qilgan ishimiz ishlab turibdi. VS Code'ga qaytamiz va keyingi misolni ko'rib chiqamiz. Demak, 6 HTML fayliga o'tamiz. Endi keling, HTMLdagi window obyekti bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. JavaScriptda window degan maxsus obyekt bor. Window degani browserning oynasini ifodalaydi. JavaScriptdagi barcha global funksiyalar, obyektlar, o'zgaruvchilar hammasi Window obyektiga tegishli. Hatto hozirgina ko'rganimiz document obyekti ham aslida olganda Window obyektining bolasi hisoblanadi. Ya'ni buni ko'rishlik uchun masalan document deb yozsak ham bo'ladi, IntelliSense ishlaydi. Ammo Window deb document deb yozsak ham bo'ladi. Xohlasak document, xohlasak Window document qilib ishlatsak bo'ladi. Demak, bu Window bizani brauzerimizni oynasini ifodalaydi. Ushbu window obyektini inner height va inner width xossalari orqali brauzer oynasini hozirgi o'lchamlarini aniqlashimiz mumkin. Ya'ni masalan, window deb yozib turib, inner height va inner width xossalari o'sha hozirgi ochiq bo'lgan brauzer oynasini mana shu o'lchamlarini bizga qaytarib beradi. Ushbu window obyektini Yana 3-4 ta foydali metodlari ham bor. Ulardan bittasiga misolni ko'rib turibmiz, bu open metodi. Demak, open metodini chaqirsak, bu bizga yangi brauzer oynasini ochib beradi. Unga argument sifatida URL berishimiz kerak. Mana ko'rib turibmiz. Open dan tashqari yana window'ni close metodi, move to metodi va resize to degan metodlari bor. Keling, mana shu kodimizni sinab ko'ramiz. Default browserda ochamiz va buni bosadigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek, bizga bu browser yangi oynasini ochib beradi va o'sha ko'rsatib olgan URLimizni yangi oynada ochib beradi. JavaScriptda yana navigator degan global obyekt ham bor. Demak, navigator obyekti yordamida browser haqidagi ma'lumotlarni olsak bo'ladi. Masalan, browserning nomi, versiyasi, Cookie'larga ruxsat berilganmi yoki yo'qligi, brauzerdagi ishlatilgan til, brauzer hozir onlayn yoki offlaynda ekanligi haqidagi ma'lumotlar aynan o'sha navigator obyekti orqali bilib olinishi mumkin. Buni sinab ko'rish uchun keling yozamiz. Navigator nuqta masalan mana app name o'chasi. Keling buni alert yordamida chiqaramiz. Demak alert Bizga navigatorni app name xossasini chiqarib beradi. 6 ga o'tamiz. Tugmani bosamiz. Mana ko'rib turganimizdek, bizga nimagadir Netscape chiqaryapti. Browserimiz oti Chrome bo'lishiga qaramasdan u bizga Netscape chiqaryapti. Kodga qaytamiz. Endi darsimiz so'ngida JavaScript ishlatiluvchi ba'zi pop-up oynalar haqida to'xtalib o'tamiz. JavaScriptda 3 xil pop-up boxlar bor. Bular alert box, confirm box va prompt box. 7 HTML faylini ochamiz va bu yerda unga misol keltirilgan. Ko'rib turganimizdek, bizda demak confirm va prompt degan ikkita paragrafimiz bor. Undan keyin dokumentda 3 ta tugma turibdi. Alert, confirmation va prompt. Demak, alert tugmasi bosilganda show alert funksiyasi Confirmation bosilganda show confirmation funksiyasi, prompt bosilganda show prompt funksiyasi ishga tushar ekan. Show alert funksiyasi uning ichida alert degan funksiya chaqirilyapti. Alert bu foydalanuvchiga biror ogohlantirish ko'rsatishda ishlatiladi. Shuning uchun ham uni alert deyilgan. Demak, alert deb yozib, unga qiymat beriladi. Masalan, diqqat bu alert box degan. Undan keyin confirmation bu foydalanuvchini biror narsani tasdiqlab olishlik uchun ishlatiladi.
Mesela mana bu yerde ko'rtirganimizdek confirm metodi chaqirilyapti va unga shartlarga rozimisiz degan savol so'ralyapti. Demak, confirmation box qachonki foydalanuvchidan biror narsani tasdiqlash yoki rad etish holatlarida ishlatiladi. Confirm oynasida ikkita tanlov tugmasi bo'ladi. Yes va no bo'ladi. Demak, agar yes bo'lsa, natija mana ha bo'ladi. Aks holda else ga tushib, natija yo'q bo'ladi. Demak, bu confirm bizga true yoki false qaytaradi. Undan keyin 3-chi funksiyamiz show prompt. Prompt yordamida foydalanuvchidan biror narsani kiritish kerak bo'lgan holatlarda prompt ishlatiladi. Ko'rib turganimizdek, bizning holatda iltimos o'zingizni tanishtiring degan matn foydalanuvchiga ko'rsatiladi va uni ostida o'sha input bo'ladi. Uning ichida ismingiz degan tekst turadi. Demak, u inputni username degan o'zgaruvchiga olamiz. Keling, buni let qilib qo'yamiz. Demak, username o'zgaruvchi. Agarda foydalanuvchi hech narsa kiritmagan bo'lsa, ismingizni kiritmadingiz, afsus degan yozuv chiqariladi o'zgaruvchiga. Aks holda assalomu alaykum, foydalanuvchi nomi, qandaysiz degan qiymat tekst o'zgaruvchiga beriladi va oxiri dokumentdan prompt ID'siga teng bo'lgan elementni olib, mana yuqorida o'sha prompt ID'si, demak, mana shu paragrafga, paragrafning inner HTML xossasiga mana shu tekst o'zgaruvchisini qiymati berib yuborilyapti. Buni sinab ko'ramiz. Browserga o'tib, demak, 7 HTML faylni ochamiz. Alert. Mana bu oddiy alertga misol. Demak, foydalanuvchini ogohlantirish uchun ishlatiladi. OK bosamiz, confirmation. Boya aytilgandek, foydalanuvchidan biror narsani tasdiqlash kerak bo'lgan holatda confirm box ishlatiladi. OK bossak, rozi bo'lgan bo'lamiz. Mana javob ha bo'ladi. Aks holda cancel bossak, javob yo'q bo'ladi. 3-chi tugma prompt. Mana foydalanuvchidan biror narsani kiritish talab etilyapti. Ya'ni bizning holatda mana ismimizni kiritishimiz kerak ekan. Farhod deb kiritib OK bosadigan bo'lsak, mana foydalanuvchi kiritgan qiymat mana shu yerda ko'rsatilyapti. Mana shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Dars bo'yicha savollaringiz bo'lsa yoki biror fikr mulohazalaringiz bo'lsa, bemalol ularni kommentariyada yozib qoldiringlar yoki menga emaildan jo'natib yuborishingiz ham mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.